Hozirgi lavha Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan taqdim etilgan bo'lib, unda noqonuniy yer savdosi bilan bog'liq holatlar fosh etilgan haqida so'z yuritiladi. Mamlakatning iqtisodiy xavfsizligini ta'minlash doirasida Davlat xavfsizlik xizmati idoralari tomonidan joylarda yer munosabatlarida qonuniylikni ta'minlash bo'yicha bir nechta tezkor tadbirlar o'tkazildi. Xususan Jizzax viloyatidagi qurilish firmasi rahbari tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan fuqaroning ichonchiga kirib, Yangiobod tumani hokimligidagi mansabdor tanishi yordamida yopiq shaklda o'tkazilgan tender orqali unga mazkur tuman hududidan 200 gektar yer maydonini shamol elektr stansiyalari qurish uchun olib berish evaziga 200 ming AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda u so'ralgan pul mablag'idan 100 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Shuningdek, jinoyatni to'liq fosh etish maqsadida qurilish firmasi rahbaridan olingan dastlabki ko'rsatmalar hamda mavjud dalillarga asoslanib, uning Yangiobod tumani hokimligida mas'ul lavozimda ishlovchi tanishi ham qo'lga olindi. Farg'ona shahrida kuzatilgan holatda esa mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari va uning 1982-yilda tug'ilgan tanishi o'zaro til biriktirib, mazkur jamiyatga investitsiya kiritib, ipak matolar tayyorlash va to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarish uchun Farg'ona shahridagi kichik sanoat zonasi hududidan ajratilgan 2 gektar yer maydonini xaridor nomiga rasmiylashtirib berish evaziga 110 ming AQSh dollari talab qilishadi. Ammo ular oldindan 50 ming AQSh dollari olgan vaqtlarda Davlat xavfsizlik xizmati va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan ushlandi. Xizmatning Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Parkent tumanida dehqonchilik yo'nalishida faoliyat yurituvchi fermer xo'jalik rahbarining o'g'li mazkur xo'jalikning 10 gektar yer maydonini xaridorga 50 ming AQSh dollariga sotishga kelishib, oldindan 26 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Davlat xavfsizlik xizmatining Sirdaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Sardoba tumanidagi fermer xo'jalik rahbari mazkur xo'jalikning sabzavot va poliz mahsulotlari yetishtirish uchun mo'ljallangan 5 gektar yer maydonini xaridorga 18 ming AQSh dollariga sotishga kelishib, 17 ming 900 AQSh dollari va 1 million 150 ming so'm olgan vaqtida ushlandi. Bu yo'nalishda xizmatning Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari ham Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazishdi. Xususan Chust tumanidagi paxta va g'alla yetishtirishga ixtisoslashgan fermer xo'jalikning rahbari 1976-yilda tug'ilgan tanishi bilan o'zaro til biriktirib, mazkur fermer xo'jalikning 2 gektar yer maydonini mansabdor tanishlari orqali xaridor nomiga rasmiylashtirib berish va u yerda bog'dorchilik bilan shug'ullanishga ruxsat olib berish evaziga 11500 AQSh dollari olgan vaqtlarda ushlandi. Hozirda barcha holatlar yuzasidan mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.